Tarixing tufrog'ida bordir nishon, shu sababdan mangu teng har zamon. Uxlama dengiz kabi to'lqinlaon, millatim nomingda bor ma'no va jon, shavkatu shonu g'ururing jovidon. Chunki oldindan bosilgan yaxshi nom, senga ovchin boricha deyman salom. Ham o'ta ustun turarsan domudom, haybating bergan siyosatga miqom, himmatingdan oldi jon nazmu nizom. Boshqalarga turtki bo'ldi qilmishing, reja bo'lib rejani tuzgan ishing. Barcha hayratda bu qanday qilmishing, ma'naviyat sayqali aqli hushing, maqtanishga arzigay keng bilishing. Barchalardan eng burun oting sening, otamiz odam buyuk zoting sening, yam yashil yurt bog'i bo'stoning sening, Mahmudu Koshg'ar xoqoning sening, yugnaki keksa bilimdoning sening. Mavlonodek buxti boston qandisan, hamda Sakkoki bila Xo'jandisan, Haydar Xorazmu ham afandisan, sen Yasaviy nuqtadon farzandisan, Nosiraddin Rabg'uzi dilbandisan. Yayragan shayroqli dostonlaring, dong chiqargan olpomish palvonlaring, u firog'i shahsavor davronlaring, senda bor otila o'g'iz xonlaring, Temuru Bobur buyuk insonlaring. Chun samon yo'lidan o'tgan yorisan, ham Samarqand gulxanu gulzorisan, ellar ichra eng go'zal dildorisan, sen Buxoro u Hari sardorisan, ilmi urfon ning alambardorisan. Sen munajjim ilmini ko'p ezlagon, chun Xorazmi u saroyidan ayon, Nodira xonzoda begimlar degon, To'g'rining adliga tobe keng jahon, Sanjaring sha'nu sharafli qahramon. Ko'kcha u qo'shtepalardek tojisan, ham Xo'jayg'orni sovutgan kojisan, ushbu solang Omu daryo tojisan, sen Orol daryosining amvojisan, sen Enasoy tarixining o'jisan. U qarin o'n qarin bo'lgan Qutatg'u so'zlagon, ham Hatibatil aqoid hamsaon. Oyatu hujjatlaringga ko'p yayragon, G'aznalik Mahmud sensan begumon, keltirimman oyiningga men imon. Yakkabog' u o'rta bog'da bog'isan, bog' kalon istolibi yaprog'isan, Ohuxona jilvaxon chorbog'isan, yashnagan Kobilda Bobur bog'isan, Qandahor chilzinasin bayrog'isan. Gulshan ichra eski ko'klam maskani, sen Navoiy faxri davron mayhana, ko'p chiroyli yaxshi yurtlar gulshani, Manguberdek kuch va g'ayrat ohani, Oybeking ko'rkam salobatli sana. Tuprog'ingga yoshirilgan ko'p zari, sen kumush oltin konlarni dari, shuhradir Forobi donishmandlari, sen jahonning boyqaro boysanqari, ilmu san'at bo'stonning sarvari. U Hirotda bor musal xonoqasi, yozmalardan mangu qolgan xomasi, Ko'ltagin xoqon ham folnomasi, Tojmahal qasrini sen hangomasi, sen Tiyonshon qomatining nomasi. Mardimingga ming salom maydonilar, ham kurashchan horimas javlonilar, to yaratgan ancha so'z u fonilar. Tarixing jadding sening shaybonilar, dinu davlat ustuni usmonilar. Barchalarga o'qituvchi tadbirisan, chun suxan mulkida turgan mirisan, fotilardek hamda jahongirisan, sen tamaddun ma'rifat tasvirisan, sen shariat ham tariqat firisan. Shu sababdan senga yozdim doston, garchi menga yo'q o'ta tobu tabon. Faxru davroningga bor nomu nishon, sen Ulug'bek Muxtari me'mor Sinon, kashfu fanning o'lkasida osmon. Ellar ichra sen dadil mardonasan, enju yoqut kabi durdonasan, so'zlara to'lqin savosh jononasan, sen vatanning ishqida parvonasan. O'rtonib o'tida har kun yonasan.